Akalar, rul kerakmi? Muammosiz. Xudo xohlasa mashinalarni чётко qilib berdik. Развал larigacha чётки. Rulni shunday chiqarsalar ham tekis ketadi mashina, akalar. Akamizni bitta emotsiyalarni ko'ramiz, birgalikda ketdik. Bo'ldi. Akalar, mashina ideal darajada bo'ldi. Amortizatorlar yangi, gazi qo'yildi, чашка lar qo'yildi, корейский маятник, корейский rezinkalar. Bitta qilib aytganda, umumiy чёткий mashina bo'ldi. Ходовой lar full qilib berdik. Akamiz bitta yur ko'rib baho berishadi, birgalikda ko'ramiz, ketdik. Akamiz yurib keldilar, o'zlaridan so'raymiz. Aka, mashina qalay bo'libdi? Mashinasi zo'r, ideal. Yumshoq rollari zo'r. Sizga rahmat kattakon. Joningiz sog' bo'lsin. Tavsiya qilamizmi damaschilarga? Damasga tavsiya qilamiz, kelaversa hamma. Gap yo'q, aka. Akalar, ko'rdilar, akamiz ham xursand bo'lishdi. Qolganlar ham kelaverasizlar, zo'rlar qilib beramiz. Manzilimiz Qo'qon shaharida, nomerlar qoldiramiz. Bittadan layk bosib, videoni damaschilarga jo'natamiz, akalar.